Bizning ta'lim muassasamiz 30 yillik tarixga ega. Mana shu 30 yil mobaynida faxrlansak arziydigan kadrlar yetishtirib chiqargan biz ustozlarimiz. Mana ular turli sohalarda, turli jabhalarda mana shu yurtimiz ravnaqini dunyoga tanitish uchun xizmat qilib kelishyapti. Mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin, bizning faxrlarimiz mana vazirliklar sohasida deysizmi, hokimlik sohasida deysizmi, mana tibbiyot sohasida va hatto mana Ispaniya va Qozog'istonda bo'lib o'tgan jahon olimpiadasida g'olib bo'lgan sobiq o'quvchimiz bilan ham biz juda faxrlanamiz. Bunaqa o'quvchilarimiz, bunaqangi kadrlarimiz juda ham ko'p, son-sanoqsiz. Qayerga ish bilan borsangiz, biz o'quvchilarimizga duch kelishingiz mumkin. Ustozlarimiz ham bundan faxr, iftixor tuyg'usini his qilishadi. Doim bir-birimiz bilan gaplashganimizda, "Voy, meni o'quvchim ekan, ishim oson bitdi" degan bir minnatdorchilik bilan, hali his-hayajon bilan gapirib kelishadi. O'zaro gaplashganimizda albatta, buni orqasida juda ham katta mehnat yotibdi. Bu ustozlarimiz tinimsiz mehnatlari, bir yuragidan mehr bilan bergan bilimlari samarasi deb o'ylayman. Mana direktor sifatida shuni aytishim mumkinki, bizni ta'lim muassasamizda ham mana shu vazir jamg'armasidan 5 millionlik ustamaga 2 nafar ustozimiz ega bo'ldi. U ustozlarimiz juda ham bundan xursand. Mana prezidentimiz ta'kidlaganlaridek, 1000 dollarlik oylikka chiqaraman o'qituvchini maoshini degan gaplari meni ta'lim muassasamda mana o'z isbotini topib turibdi. Chunki albatta sendan harakat mendan barakat deganda bunga munosib bo'lish uchun albatta mehnat qilish kerak ustozlar. O'z ustida ishlash kerak. O'quvchilar bilan birgalikda bir yurakdan chiqarib ishlash kerak. Bu keyin o'zini samarasini, mevasini albatta berar ekan. Mana o'zim guvohi bo'lib turibman. Vazir jamg'armasini mana shu 5 millionlik ustamasiga ega bo'lgan ingliz tili o'qituvchimiz Sobirova Munojatxon hamda tarix fani o'qituvchisi Tojiboyev Nozimjon domlalar qatorida yana ko'plab o'qituvchilar bunga harakat qilib, natijaga erishish uchun astoydil bel bog'lashgan. Bu bilan biz to'xtab qolmaymiz. Mana shunday fidoiy ustozlarimizning sa'y-harakatlari natijasida o'quvchilarimizda ham yuqori natijalarni ko'ryapmiz. Bo'y cho'zyapti. 11 sinf bitiruvchilarimizni oladigan bo'lsak, mana so'nggi 5 yil ichida 94% dan 98%gacha natijalarni erishyapmiz. Oliy o'quv yurtlariga kirish bo'yicha. Bu yilgi natijamiz haqida gapiradigan bo'lsam, 11 sinf bitiruvchilarimiz halitdan 70% muddatidan oldin oliy ta'lim muassasasi talaba bo'lishiga muyassar bo'lishdi. Hali o'quv mavsumi hali yakuniga yetgani yo'q. Yakuniga yetgani yo'q. Biz bu bilan to'xtab qolmaymiz. Doim harakatdamiz. O'quvchilar, mana bugungi darsimiz jadidchilik harakatining Turkiston ijtimoiy-iqtisodiy hayotiga ta'siri. Biz shu paytgacha jadidchilik harakati to'g'risida ancha ma'lumotlarga ega bo'ldik. Ana shu ma'lumotlarimiz, shu olgan bilimlarimizni ozgina sinab ko'ramiz. Xo'p, endi yana bitta savol. Mana shu jadidchilik harakatini vujudga kelishiga nima sabab bo'ldi? Qani, kim aytadi? Qani, Firuza, nima sabab bo'ldi mana shu
Ular Rossiyani mustamlakasidan ozod bo'lib, ular milliy demokratik davlat tuzish. Demak, jadidchilik harakatining asosiy maqsadi, demak, Turkistonni Rossiya imperiyasining zulmidan ozod qilish va bu yerda milliy demokratik davlat qurish. Men Uchqo'rg'on shahrida 1975-yil tug'ilganman, yoshim 47 yoshda. Maktabni o'sha Kosonsoy tumanidagi 45-chi ko'zochilar maktabida o'qiganman. Shundan keyin Namangan davlat universitetiga o'qishga kirdim 1996-yilda. Undan keyin 2000-yilda shu yerda bitirdim. Undan keyin mana mash tumanimizdagi 42-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida 8 yil ishladim. Undan keyin mana shu yerga 2008-yilda kelganman. Hozirgacha mana shu yerda faoliyat olib kelyapman. Bizning oilamizda otam, onamdan tashqari yana 8 ta farzandimiz. Hozir bir kishi bitta ukam o'tib qoldi, 7 ta farzandimiz. Shu oilamizda endi 3 ta qiz, 5 ta o'g'il, meni o'zimni ko'zim shu tug'ma yoshligimizdan shu tug'ilganda shunaqa bo'lgan. Endi insonning imkoniyatlari juda cheksiz. Inson o'zi barcha imkoniyatlardan foydalana olmaydi. Misol uchun mana qo'li yo'q, farzandini tarbiyalayotganlar bor. Oyog'i bilan masalan televizor tuzatayotganlar bor, rasm chizayotganlar bor. Biz endi mana shu Alloh taolo shu taqdirni nasib qilgan ekan, endi bizni ko'zimizda ozgina nuqson bo'lishi mumkin, lekin u ilm olishimizga bu hech qachon xalaqit bermaydi, chunki miyamiz joyida, Xudo xolasa shu xotirimiz yaxshi, shu yoshligimizdan shu masalan men o'zim shu kitobga mehrim juda baland bo'lgan. Shu 1 sinfda o'qishni boshlaganim, o'qishni o'rganishni boshlaganimdan buyog'iga mana shu 40-41 yildan buyog'iga kitob o'qiyman. Haligacha to'xtaganim yo'qki, men masalan o'zimni kitobsiz tasavvur ham qila olmayman. O'zim kasbim tarixchi bo'lgani uchun tarix kitoblarini shu yoshligimdan qiziqib o'qiganman. Hozirgacha shu tarix kitoblarini ko'p o'qiyman. Bu birinchisi, ikkinchisi yana badiiy kitoblar ham meni jonidanim. Chunki o'sha badiiy kitobsiz ham hayotni tasavvurim qilishim qiyin. Juda ko'p masalan o'zimizni o'zbek adabiyoti yoki jahon adabiyoti juda ko'p kitoblarni o'qiganmiz, o'qiymiz. Mana ilgari masalan qog'ozli variantda o'qirdik, hozir mana yaxshi texnika rivojlanib, audio kitoblar ko'payib ketdi. Bundan tashqari mana diniy ma'rifiy kitoblarni, mana Qur'on Karimni, hadislarni o'qiymiz. Shunaqa endi o'zimizni qo'limizda braylchasini Qur'on Karimni ham braylchasi bor, badiiy kitoblarni ham braylchasi bor, qo'lda o'qiydigan. O'shidan ham o'qiymiz, eshitamiz ham mana bunaqangi hali yas kitoblarni ham endi hali imkon qadar kattaroq yozuvda bo'lsa, ularni ham o'qiymiz. Bizning masalan ilm olishimiz sog'lom odamlarniki qanaqa bo'lsa, bizda ham shunaqa imkoniyatlar bor. Men otam adabiyot juda yaxshi bilganlar, o'zi 2 sinfga o'qiganlar. Lekin adabiyotni juda yaxshi bilganlar. Navoiy, Fuzuli, Bedil juda ko'p shoirlarni, she'rlarni yaxshi bilganlar. Keyin u kishini qo'shiqqa qobiliyatlari bor edi. Shu Ma'murjon Uzoqov qo'shiqlarini o'zida qilib kuylab berardilar. Shundan bizga ham o'sha o'tib shu muhabbat bo'lgan. Naqildim sanan keman yavrum Jamolingdin ajda qilding Naqildim sanan keman yavrum Jamolingdin Başımga gerdin gam için çarabi amas yakıldın. Yani bizi birinci ustazımız bugün, birinci sınıftan törün sınıf geçe başlamış ustazımız bugünle Hüsam Bacı Öreğe damlamız Ukşiyem juda bilimli insonlar bizga juda kitobga muhabbatda 3 kishidan o'tgan. Yana u kishi ham o'zi bizga o'zlari bayanchi olib musiqa dars o'tardilar.
Şu ustazlarını hem havas kıyamız, yani başka ustazlarımızı havas kılıp şu okutuculuk ki mihir bu. Yani şu arkasından şu müzika giyem, şu mihir yuvan kendi yaşlığımızdan. Eğer aşığım etsem, küyüp canı cihan olur der. Bu işrim beyan etsem, taki ul hanla olur der. Şimdi balalik hatirendeki en yakış görüp okuyan kitabım, cüdük öpçelik şunu okuyan bu sekerek, Sarık Devni Minir diyen kitap var. Kutay Berdi Oktabayev Sarık Devni Minir, şu 1982 yılda çıkan bir kitabını, şu 5. sınıfta okuyan. Ondan aldığına köp kitap okuyanız. Lekin şu kitapki muhabbette açılıştı, şu kitap bugün de böyleyim. Şu kitap. Şimdi hayatımda cüdüyem bir haliki tasarlanıp, şu meyin özge tartken kitapla, birinci oranda ben şu Ulubey Hazinesi deyken kitap. Çünkü bu kitabı başında ben zirkarlıydı böyleyken. Bir bit okuyken, iki bit okuyken zirkarlıydı. Lekin bir gün şuna cazım kıldım ki şu kitabı zirkarlıydı. Bu sen okuyayım mı? Zirkarlıydı. Bu mu sen okuyayım mı? Şuna cazım kıldım da şunu keçiz bile okup çıkan mı? Audiosunu içtip çıkan mı? Okulamazsan. İrtesi gün gelmeyen de derske kırk etken. Şuna kavakı bugün. Jüri Esleyman şu 2000 yılı birinci sınıfta ders gekirgen de 7 sınıf okuyucular gekirgen ben Cihan tarihinden. O şapayda kiriş kısmı yüzünden ki halgi şu birinci dersi şu ütken dersim şu bir Ludwig deken kişi doğrusu ütkenimiz o şu German kabilelerden Frank kabilelerden. Şunu balığa çöntür bir gelmen, şunda bir hayacan bu gelmen. Lekin şu hayacanı balığın özü yengip taşışan bir yerden bir işken. Çünkü ola yine ait birin manımı kızgarlı, şu tarihten kızgarlı düşünün, beni şaşırıp koşken de. Ki şunda bildim ki, şimdi köprak kitabı okuşum gerekenken, yani buradaki köprak malumat bir işim gerekti. Yani şu yakşamba günlüyem tümmesinden keçi, şu saat 8-9 gece kitabını okup, şu balığı köprak arası ait bir işe hareket edemem de. Şu balığını, kızıkışını arttırıp, ondan ki balığı gelişti, damla beni okuşa tayarlayın şu dersler bu şu bitti balık geldi, uşun tayarlaşıp aldı başladı. Uş yerlerini başlayıp geldi. Uz yaş bu şu mehtap bitir, üniversitede bitirgenden ki mi oyluyordu yani bu şu bunca liderizde bu kütledi bu oylama geldim. Şu mesela ne dedi balık gelip şu okup memanşarı bitirtir bulup balığını tayarlayıp şu okuş kekirge zaman diyen hayal bu mu geldi? Lekin balığını uzu çünkü örgütçüydü. Şunların arkasından ergeçip şu hazır git derecede kelime şunca ballarını tayarlayıp okuşa kırışı doğru geldi. Bana ben şu yerde durup, Tarkan okuyucusu bulup durup, kimdir maşede okuyuculardan, kimdir taşkarıdaki brantı okuyucuya Tarkan'dan tayarlanışı benim için cüleyem katta üyat hesaplanırdı. Çünkü ben hana bir işgen mehtapımızdan şu her günü günümüz üzülmeydi şu balla bilen bir gün 10'da çıksa, bir gün 15'de çıkardı, bir gün 20'de çıkardı. Şu haliki uzları şimdi nabatı bilen, mesela gün ara çıkardı çünkü başka fanlar bilen hem şunlandı ki bunlar. O şeyden değerli bari yapmam. Bundan taşları çiftten hem benim başı başka maytaplardan hem okuculuk ile yaptı. Ulan yem imkan kadar şu yol kursatıp, okutup değerli bari yapmam. Bak olası. İmkanı çekilen gen, adam bilen çekilenmeyen ortası yırılan Osman Çefak buladı aslında. Şimdi bizge şu davlatımız tamamen yardımcı katibi başlatırken. O şey yardımcı katibim var, o kişi mesela yazı uçuzum işleri, mesela kim ayet edilsen mesela kol kütergenlerine, bana kol kütergenlerine, bana kol kütergenlerine ayet verip duradılar. Kıstası, ben de ayak kolumda yapıp koyandı o kişi. Bu, fakat sizge başta şuna hangi ipkola çekilen otorçilere bir yaratılgan şey var mı? Berçe, ben şu gözü aciz, ben şu ustazlarımızge, Respublika bo'yicha nech kishi bo'lsa o'shalarga hammasiga mana shu kotiba yordamchi ajratilgan. Mana biz Nurli kelajak sari degan Telegram guruh ochganmiz. O'sha guruhda biz mana men o'shalarga ustoz bo'lib ular bilan masalan o'zlarini qiziqtirgan endi baribir 23 yillik tajriba bor, endi yosh ustozlar bor-da endi. Mana masalan To'rqo'rg'ondan Furqatjon degan bola mana
Hozir magistraturada o'qiyapti. Masalan, Xorazmda İzzatbek degan bola bor, yana Jur'atbek degan bola bor, Bahodirjon juda ko'pchilikmiz. Biz shu ya'ni mana shu guruhda ko'zi ozi o'qituvchilarimiz jamlangan. Qanchalik kishi degan guruh? Ular 50 dan 60 dan ortiq kishi bor mana shu guruhda. Faqat tarixchilarni yiqqanmiz biz. Ha, bu faqat tarixchilar. Tarixchilarni boshqa fanlar ham ko'p-ku, masalan, biologiya bor, matematika bor, ingliz tilida bor, misol uchun. Lekin biz mana shu tarixchilarni to'plaganmiz o'sha respublika bo'yicha. İyi ulaga mesela yazdı biz birbirimizden savol cevap kılamız. Tarih derslerini yazdı bir metre kaytarıp çıkamız ulaga. O şey örgenip, o şey mesela kemçeligini mesela dersi de bırakıp cevap edip düşünmeyken bazı ustaz maşiyetini düşünmedim mi? Hani kabul işim mümkün değilse biz o şey aldığın kitaplardan okuyanlarımıza ulaga düşündüremiz mesela, düşünersiz bu kadar mesela ne olsa. Yani buna hangi sizin okşaş okutukçular bu güzel bir noyab dersemez, ular bor va yaxshigina faol qolib boshlayapti. Albatta, albatta. Ular doim o'zlarining ustida ishlab borishadi. Darsligimizda emas, darsligidan tashqari juda ko'p ma'lumotlar bor. Mana ularni masalan biz o'qib, shuni bolalarga yetkazib beramiz. Sababi nima? O'sha kunlarni ko'rsin-da, bugungi kunga shukr qilsin o'shalar. 10-sinf O'zbekiston tarixi degan alohida guruhga qilib, o'shanga shunga taqlid hamma ma'lumotlar tashlanadi. O'shanga a'zo bo'lganlar faqat shu kitob bo'yicha nima kim material bo'lsa olishadi. Shunaqa tashkil qilganman men o'zim. Masalan, o'sha 6-sinfda masalan o'tilayotgan bo'lsa, 6-sinf kitobiga alohida shu oldidan 11-gacha shu masalan qo'shimcha materiallarni albatta tashlab boriladi. Uni bolalar o'qib, o'shandan shu tariximizni tasavvur qilishadi. Albatta, Qatag'on qurg'onlar buni eslamasdan ilojimiz yo'q. Masalan, aynisi masalan bir kun oldin otib tashlab turib, ertasi kuni otib tashlansin deb hukm qilingan masalan Abdulla Qodiriy yoki Cho'lpon o'shalarni yoki Usmon Nosir masalan Magadan mana shu Rossiyaning o'rmonlarida sil kasal bo'lib o'lib ketganlarini eslamasdan ilojimiz yo'q. Yana bir narsani aytib beraman sizga, masalan, mana shu Rossiya imperiyasi O'rta Osiyoni bosib olgan paytda bir vaqt Verchagin degan rassom bo'lgan. Shu rassom shu Samarqandda Kaufmanga iltimos qilgan, shu odamlarni shu ossangizda, osishga buyursangizda men ularni rasmini chizsam deb iltimos qilgan. Masalan, rassom inson masalan go'zallikni ifodalash kerak, to'g'rimi? Xalq qayg'usini ifodalash kerak, lekin bundoq qilib odamni bir kishini shunaqa bir ayanchli ahvolga solib qo'yib turib, uni o'limga hukm qilib turib rasmini chizish menimcha bu juda ham ayanchli narsa. Buni hech qaysi nima bilan oqlagan bo'lmaydi. Hech insoniyatga bu juda katta dog'. Mana shogirdlarim juda ham ko'p, tarixchi o'qituvchi bo'lganlari, mana shu o'zimizni tumanimizda. Ha, men o'zim tayyorlaganman shularni institutga. Shu qiziqib, mana shu bizning hikoyalarimizni eshitib, domla men ham shu tarixchi bo'laman, ustoz bo'laman deb kelishadi, kelib mana u tayyorlanishadi darsdan keyin. Shu bolalar mana o'nlab o'quvchilar mana shu tumanda o'qituvchilik qilishyapti, men bilan birga ishlashyapti. Bitta bizning tumanda emas, boshqa tumanlarda ham shu tarixdan dars berayotgan o'quvchilarim bor. Bundan tashqari universitetni bitirganlar ham, masalan, tarixni o'zini bitirganlar ham shu shogird bo'lib shu sizdan o'rganayin deb shunaqa nima bor, nima ergashayotganlar bor. Haligi eshitib bizning gaplarimizni nima qilganlar, darslarimizni eshitganlar. 2014-yilda Xalq ta'limi olochi degan ko'krak nishoni berildi, taqdim qilindi. O'zim toifam 2013-yilda oliy toifaga o'tganman, 2018-yilda uni himoya qildim. Endi shu yil mana prezidentimizning tashabbuslari bilan Vazirlar Mahkamasining 425 sonli qarori chiqdi. Shu qaror bilan mana ikkita bosqichda ustozlarimizga shu eng kam ish haqini 5 barobar miqdorda shu oylik ustama to'lanadigan bo'ldi. Biz shunda ikkita bosqichda ishtirok etdik. Birinchi bosqichga borganimda ular aytishdiki, sizni o'qiy olmas ekansiz, qiynalar ekansiz, shuning uchun sizga alohida suhbat bo'ladi deyishdi. Keyin men aytdim, yo'q, men o'zim imtihon topshiraman, shu test topshirishim kerak, chunki o'zim ham sinab olaman dedim. Keyin u yerda bir yordam berishdi, shu bitta o'sha yerdagi kuzatuvchilar, masalan, men o'qiy olmaydigan joylarni o'qib berib turishdi. O'zim o'sha testni topshirdim. Topshirgandan keyin o'sha endaligi texnik ozgina xatolik bo'ldi. Men o'zim belgilashda xato qildim. Shu 40 ta testdan o'sha 39 ta mo'ljalimda chiqish kerak edi. Endi u yerdagi 36 ta chiqib qoldi. O'sha 90-dan 5 oldim. O'zi 80 dan o'tgan, 80% va undan oshiqlar o'tadi bunga.
Şunaqa bo'lib qoldi. Bundan keyin ikkinchi bosqichi bo'ldi. Mana mart oyida bordik. Undan keyin savol-javob qilishdi, taqdimotlarimizni ko'rishdi, erishgan yutuqlarimizni so'rashdi. Mana shunaqa o'sha olimpiada boshqa. Keyin 8 ball berishdi. Shundan keyin hayajonlanib kutdik, chunki tumanimizda ijtimoiy yo'nalish bo'yicha bir ona tili ustozimizning ballari mendan ko'proq edi. Ularniki 97.5 ball, meniki 90.5 ball edi. Endi shunaqa gap bo'ldi, boshda bir kishi o'tadi degan bo'ldi. Shundan keyin juda hayajon bilan kutdik. Mana o'sha yaqinda shu e'lon qilishdi, shu bizning ham familiyamiz shu 1697 kishining ichida bor ekan. Birinchi bosqichda 5000 dan ortiq kishi qatnashgan testda. Undan 1723 kishi o'sha 80% va undan oshiq ball to'pladi. Ular ikkinchi bosqichga yo'llanma olishdi, o'sha ikkinchi bosqichda qatnashishdi bular va shundan 1697 kishi shu ustamani olish baxtiga muyassar bo'ldi. Endi ustama olgungacha bo'lgan meni maoshim 6.5 million bo'lgan. Mana bu prezidentimizni tashabbuslari bilan berilgan ustama 5.050.000 deyapti. O'sha bilan 11.500.000 bo'ladi. O'sha prezidentimiz aytgan o'sha 1000 dollarga yetadi xolosa o'sha. Birinchi marta shu ustama haqida o'qiganimda men o'yladimki, bunga endi bizga yo'l bo'lsin degan xayol bo'ldi menda. Endi nima qildik? Keyin bir ukam shu Xorazmning ukam shunaqa bo'lib qoldi deydi. Undan keyin men o'zim ham familiyamni ko'rib qoldim-da. Shunaqa xursand bo'ldim. Endi familiyamni ko'rib, shu yerda ro'yxatda berilgan ro'yxatni ko'rib, endi dedim, faqat dedim shuni ushlab qolish, ya'ni imtihonlardan o'tish dedim. Mana shu prezidentimiz o'sha 1000 dollarga chiqaraman degandilar. Mana intildik, harakat bo'ldi. Mana xudo xolasa o'sha 1000 dollarga yetdi. O'zimiz shu darsga kirganda ba'zi bir joylarda masalan hijolatchilik holatlari bo'lgan. O'quvchilar bilan muloqot qilayotgan paytda, misol uchun, bir kishi, masalan, darsda 5 qo'l baravar emas. Masalan, bir kishi darsga e'tiborsiz bo'lib qolsa, uni sezmay qolishimiz mumkin yoki uni o'rniga boshqasiga gapirib yuborishimiz mumkin bo'ladi. Bunaqa holatlar ham bo'lgan. Shu yoshligimizda shu yangi tajribasiz paytimiz, o'qishga ishga yangi kirgan paytimizda shunaqa holatlar bo'lgan. Endi o'quvchilarda ham masalan bu ustoz qanaqa ham dars berardi bizga boshqa degan holatlar ham, shunga o'xshagan narsalar ham bo'lgan. Lekin bu narsani agar e'tibor berishimiz beradigan bo'lsak, oldindan biz bu kasb tanlagan bo'lishimiz kerak bo'lardi. Shu narsani oldindan bilganmiz biz, chunki bizdan oldingi ustozlarimiz ham o'qituvchi bo'lishgan, bizni o'sha bizning sharoitimizdagi holatda ulardan ham eshitganmiz boshqa, lekin shuni bo'ynimizga olib, shuni qo'limizdan kelgancha bartaraf qilamiz deb kirganmiz shu kasbga. Lekin siz aytgan narsa uzoq davom etmagan. Shu bo'lsa biror oy bo'lishi mumkin, 15 kun, bundan keyin bu yog'iga o'quvchilar ham bizni tushunishdi, qanaqa dars berishimizni ko'rishdi, ularning yurakka yetib bordik. Qaytanga misol uchun mana ko'chada yurgan paytimizda mana faxrlan degan narsalar ham bor-da, shuni ham aytish kerak baribir. Mana misol mana mashinalarga, masalan avtomobillarga chiqamiz, boshqa bo'ladi. Shu bilishga qiziqishadi. Shu masalan tarixdan nimandir bilishga qiziqishadi. Haligi shunaqa shofyorlar bo'ladiki, shu yo'l uzoq davom etishini xohlaydiganlar bo'ladi. Yoki bo'lmasam shunaqa mana o'zimizni o'quvchilarimiz ko'chada ko'rib so'rashib, qanaqa yordam beray ustoz deydi, bizdan nima xizmat deydi. Shuni eshitganimiz juda ham xursand bo'lamiz. Yana bittasini aytsam sizga, mana bir shunaqa holatda bo'ldi, bir 2-3 marta bo'ldi. Men shunaqa hayajonlandimki, men bu yerda ishlaydigan bo'lsam, masalan, bizda o'qigan bolalar, mana shu bizning maktabda o'qigan bolalar endi biz taqimizda o'rtoqlarga gapirganmi? Bir ikki marta masalan shu bolalar ko'rib, nima qilish, qayerga borasiz, qayerga olib borib qo'yay, yoki bo'lmasa mana yetalab masalan bir joyga boradigan bo'lsa, yetalab olib kirib aytishdi-da shu nima deydi? Siz ustoz deydi, meni o'qitmagansiz deydi. Lekin meni palonchi nima o'rtog'imni o'qitgansiz. Shu hol sizni ko'rib qolib, shuni bir ishlari bo'lsa, bir nima boradigan joylar bo'lsa, bir yetalab olib boraymi deb
oldingizga keluvdim deydi yoki bo'lsam shofyor bo'lsa masalan men o'rtog'imni o'qitgansiz, men akamni o'qitgansiz deb turib pul olmasdan tushib ketadiganlari bo'ladi. Mana bunaqa narsalar har qanaqa g'ashlik yoki boshqa narsalarni bosib tashlaydigan narsalar. Otam o'tib ketdilar, onam borlar, umrlari uzoq bo'lsin. Endi farzandiga keladigan bo'lsa, men ayolim yaxshi, xudo xolisa mana juda ko'p mana qo'llab-quvvatlaydi birinchi o'rinda. Keyin farzandlarim, 3 farzandim bor. O'g'il 3-chasi ham. Bittasi mana bu yil Namangandagi institutini bitirdi. Hozirgi kunda shu Toshkent, o'sha Toshkentdagi Artel kompaniyasidan kelib imtihon olishganda o'tuvdi. Mana hozir 1-2 oycha ishchi bo'lib, mana hozir o'sha yerda texnolog bo'lib ishlayapti o'g'lim. İkincisi mana bu yil xudo xolisa o'sha joyi bitiradi, avtomatlashtirish, mana texnika nimalarini ishlab chiqarish nimalarini uskunalarni avtomatlashtirish bo'yicha kattasi ham shunda o'qigan. Mana bu yil uni 4-chi kursi bitiradi bu yil. Endi bitta o'g'lim bor, mashinada o'qiydi. Mana shu o'zimizning 6-chi sonli davlat ixtisoslashtirilgan maktab internetda o'qiydi. Unisi 10-chi sinfda o'qiyapti. Endi hozircha kimyo, biologiya fanlarini chuqur o'rganib, xudo xolisa shu vrach bo'lish niyati bor. Endi bizning orzuyimiz o'sha 2000-yil yildan boshlangan shu maqsadimiz shu bizdan ta'lim olganlar shu yaxshi inson bo'lib shu xalqimizga foydasi tegsa, shu oliy ma'lumotli bo'lsa, mana shu dunyo miqyosida bir jahon standartlariga javob bergan bir ajoyib kadrlar bo'lsa, ko'proq maqsadim mana shu o'quvchilarni o'qitib shu oliy o'quv yurtiga kiritish asosiy maqsadim. Chunki bu yerga keladigan o'quvchilar hammasi shu umid bilan keladi, shu orzu bilan kelishadi. Shuning uchun albatta shu kelgandan keyin shu taqdirini bir qismini shu ta'lim olishni bizga ishonib topshirgandan keyin ula nomumid qaytmaslik kerak. Maqsadimiz shu. Asosan shu oliy o'quv yurtiga kirgizib, shulardan xalqimizga bir munosib kadr qilib yetkazish. Shu O'zbekistonni shu eng jahonning eng taraqqiy etgan davlatlar qatoriga kirishiga qo'limizdan kelgancha hissa qo'shish. Endi oddiy inson sifatlarida shu farzandlarimiz o'qisa, bir yaxshi bilim olsa, shu xalqimizning koriga yasrasa, nima deymiz? Asosiysi shu ikki dunyo saodatiga erishadigan insonlar bo'lsa. Shu maqsadimiz shu. Shu dunyoda bizning izimiz qolsin.